Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, kanalimiz yo'q, xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda GTA 5 RP o'yinini o'ynaymiz. Do'stlar, bugun bandalarga hujum qilamiz, ataka qilamiz biz. Biz mana balla hammamiz yig'ildik. Boshqa forma kiyib oldik, mana hech kim tanimasligi uchun o'zimiz formada emasmiz. Boshqa formadamiz. Mana shunaqa do'stlar, hammamiz bir xil kiyinib, shunaqa qilib hozir boshqa bandalarga ataka qilamiz do'stlar. Shularni ko'rib o'zlaring guvohi bo'lasizlar do'stlar. Shunaqa do'stlar, xudo xohlasa zo'r bo'ladi degan umiddaman videomiz. Do'stlar, videomizga like bosib obuna bo'lishni unutmaysizlar do'stlar. Endi like bosinglar do'stlar, videolarga chotki videolar xudo xohlasa chiqaryapman do'stlar, ammo uzr so'rayman. 3-4 kunda chiqyapti videolar. Xudo xohlasa har kuni chiqarishga harakat qilaman. Shunaqa do'stlar. Hozir mana mashinada ketyapmiz. Har xil bandalarga otishib ataka qilamiz. Boshqa bandalarga ataka qilamiz do'stlar. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Bo'lmasam ataka qilib turgan joyimizdan keyin davom ettiramiz do'stlar. Qani ketdik.
do'stlar mana ko'rdilaring o'zlaring bandalarga atakalar qil deb pishirtirishadi bularni hammasini mana shunaqa do'stlar bandalarni atakasini yomondan qil deydi do'stlar mana sizlarga do'stlar video yoqdiga umiddaman video yoqqan har doimgidek like bosib obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar xayr do'stlar sog' salomat bo'linglar keyingi videogacha ko'rishguncha Roxanne, all she wanna do is party all night.